vaalaykum assalom va rahmatlh barakatuh yana ko'p kelayotgan tushlardan chayonni o'ldirganliklarini ko'ryaptilar avval menimcha aytdik chayon dushman o'zi har qanday hasharotlar odatda dushman bo'ladi ya'ni zaharlik hasharotlar zaharini miqdoricha katta va kichik dushman bo'ladi masalan ilon chayon eng zaharlik yuruvchilardan bu qattiq dushmanlar yengilroq dushman yengilroq zarar hashrat masalan ari shunaqa narsa ko'rinishda işte, tushga kiradi uni o'ldirish dushmanga g'alaba qilish sizni chaqishi u sizga ozor berishi endi u qayerda o'tiribdi shunga qarab har xil dushmanlar bo'ladi masalan uyingizni ichida o'tirgan bir chayonni ko'rsangiz ahli oilangizni ichida bir dushman bor sizga degani ba'zan inson to'shagida chayonni ko'rsa xotini unga dushmanlik qilyapti degani ba'zan bilib ba'zan bilmay bilib degani haqiqatdan o'zi yoqtirmaydi xotini uni shuning uchun dushman bo'ladi bilmay degani ba'zan o'zi uh, unga yaxshilik davo ko'ryapman deb xotin kishi ya'ni eriga lekin unga diniga boshqaga to'sqinlik qilib zarar berayotgan holda ko'radi ba'zan tili yomonligi xotinini masalan yoki ahli oilasidagi birovni shuni chayon tarzda ko'radi va ba'zilar chayonni mol deydi o'ldirishlik uni mol ketishi deydi har xil shunaqa tavillar bor allohu alam